10 saniya qolib chiqsa bo'ladi. Besh oltmishga 19,60 qoziq qoqamiz-da. Ustdan ustga. Biz shu razmerni chiqarib olishimiz kerak. Il armaturaga. Bo'ldi, kel bu yoqqa endi. Bo'ldi, a? Endi uni uchini olib bu qoziqqa qo'yasiz. 19,60 chiqishi kerak. Bo'ldi, 19,60. Mana akalar, joyini, yo'lini chiqarib olib, bitta уровень ga olib kelib oldim. Tayyor holatga qo'yildi endi. Shibyon tashlab, zaspkasi qilinyapti. Birinchi ikkidan 4 yo 5 santimetr qalinlikda shibyon tashlab chiqilyapti. Keyin buni ustidan betoni quyilaveradi. Bu yog'i endi tezlashadi, xudo xohlasa. Kuzatib turaverasizlar.